yuqoridagi sizda banket qildilar. Shunday. Xizmat qanday? Xizmat hamma salodir. Ha, taomlar yaxshimi? Hammasi yaxshi. Taomlar qanday ekan? Oshxona. Tomonga zo'r. Hammasiga gap. Biz Go'zalkent qo'rg'onidamiz, Samarqand viloyati, ya'ni Qazdorg'on tumani Go'zalkent qo'rg'oni. Do'stlar, Chinor restorani ochilganiga ham xudo xolisa mana bugun 10 yoki 12 kun bo'ldi. Qolsa, Nurli 2 restoran ro'parasida do'stlar, biz ochildik deb katta projektorlar ostida. Do'stlar, ko'rsatamiz. Juda ajoyib, mana salqin joy ekan, xudo xolasa. Mana ikki tomonini o'rtoqlar, mana ko'ramiz, mana shu mazza qiladigan joy. Ko'ryapti. Mana xolish kerak endi. Xudo xolasa, mana shu joylarga, mana shu o'rinlarga, uyiliga suv dusti karotlar bo'ladi. Chap tomonda zina bo'ladi. Bu yerdan vaqti zo'r bo'ladi. Buyilak kelaveramiz. Xo'sh bo'lsa, ha? Uyiliga kelaveramiz. Mana Mixa Vlogs bilan birgalikdamiz. Mana. Joy assalom. Ana bu tomonda qo'rondalar. Bu tomon kassa joylashgan akalarimiz. Ana bu tomonda shashliklar. Ana. Shashliklari hamda yaqinlari bilan o'ta mashhur bo'layotgan choyxonamiz bor. Ana bu. Kim chaqirdi? Ana. Aka yaxshimisiz? Ana, kelindilar, xudo xolasa. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Xormang endi. Rahmat. Taomlari qanday aka? Taomlar vaqti dahshat. Zo'r. Vaqti dahshat. Aha. O taomlari ko'rsatsangiz ham buni hech qaysi binosi qilmaydi. Dillarni aytmaydi shunday. Marka yangi kelish buni ochildi. Sizniki qayerdan aka? Qurilish Sharof Rashidov. Qurilish Sharof Rashidov g'ayrat do'stimizni mana taomlarini yeyish uchun keldi akamiz. Qanday mazalimi? Sizga yoqdimi? Joyi qanday? Yoqqan uchun keldim-da uni. Joyi qanday? Joyi vaqt. Zo'r. Oynog'i chayra, o'tirish. Bemalol kelib alohida-alohida xonadonlari bor. Aha. Hozir bu tomonda mana mehmonlarimiz kelgan, mana o'rindalarimiz. Mana. Hozir ozgina yaqinlashtiramiz. O'ta ajoyib va o'ta salqin joy ekan. Ochilgani 10 kun bo'ldi. Ochilganiga hali 10 kun bo'ldi. Yuqoriga chiqamiz-a uni. Hozir ikkinchi etaji. Bayram sayram bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib, unisi bo'ladi. Ayol kishilarga ko'proq bo'ladi, ular oyiga hamma oylar bilan, bolalar bilan shunaqa suvoylarda o'ynasak, kelasak. Tepalarni ko'ramiz. Mana banket qiladigan zallar bor, hozir ko'rsatib o'tamiz. Yuqoriga chiqamiz. Musiqa deyiladimi, kolonka deyiladimi, qanaqa musiqa bo'ladigan bo'lsa, bayramni gaz kutursa bo'laveradi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Musofirlarga biror nima deb qo'ying. Yigitlarga. Hamma zo'rmi, yaxshimi? Choyxonaga kelyapsiz, ha? Choyxonaga kelyapmiz. Odil akamiz xizmati, Odil akamiz choyxonalari hozir bitta xalqimiz bilan bo'lish maqsadida yangi ochilgan ekan, ko'rsatishga keldik. Odil aka, shizgoma charchamang, xizmatda charchamang. Xo'p. Keling. Mana do'stlar, bizim koridor xona-xona bo'lib ketdi. Oylovi bankdan. Bank etilgan.
akalarimiz kelishdi. Aka qanday ekan? Choyxona chotkimi? Zo'r gap yo'q. Choyxonaga gap yo'q. Akalarimiz xizmatda mana bu yerda ham. Qanday zaka charchamayapsiz? Rahmat. O'zingiz tajribangiz yaxshimi? Sog'mi? Charchamaysiz. Qanday choyxona yoqdingizga? Rahmat. Zo'r xizmat qilyapti. Yuqoridagini siz bilan xizmatda foydalanish mumkin. Rahmat. Rahmat aka. Sog' bo'ling. O'sha ma'lumotlar sizga yetib. Qanday ekan oshxona? Bugungi kun zo'r. Hammasiga gap yo'q. Joyi ham, taomlari ham zo'r. Rahmat. Do'stlar, xo'rondalarimiz shunday o'tirgandan keyin eng qizig'i mana shu qancha vaqtda tayyor bo'ladi degan joyda. Ey, xormangizlar. Xayrochon, xormang do'stim. Kayfiyatingiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Mana 10 minutda tayyor bo'ladi aka. 10 minutda. Ana 10 minutda mana tayyor bo'ladi. Sochlarimiz siqqa tartilgan, xudo xolasa mana ko'rsa. Xudo xolasa mana shuni qo'yilgandan keyin 10 minutda tayyor qilamiz deyapti mana. Mana bu tomondagilari o'zi kushiyib, qizi boshqacha chiqyapti-da mana aka. Hozir nechta tartilyapti? Bitta tartilishdi. 35-ta. 35-ta. Molte. Mazza qiladigan joylar mana akalar. Vabshe hidi chiqyapti mana. Hidiga qarang, hidiga. Hidiga buni mana. Vabshe bo'ron bo'lib ketdi bu. Ana. Vabshe joylashdi mana. Buni bosh yo'q qo'yib yangi video. Rahmat. Ha. Hammasiga to'g'ri kamizdi. Bir o'zlar. Dastavkaga ham. Dastavka xizmatlari ham bor, kuzga oy ekan. Piyozi. Ana, uji tayyor bo'ldi. 2ta kuzga oy. 2ta demak, moldidan, ha? 10 ta mol. 10 ta moldan. 10 ta moldiga 2ta kuzga ekan. Tayyor bo'ldi. Nechta daqiqada tayyor bo'ldi endi? 10 daqiqada tayyor bo'ldi mana. U mana mazza qiladigan joylaridagi mana. Xudo xolasa mana pokerlarimiz uyiga olib ketyapti mana. Mana bu tomoni o'zi shu boyagi vaqti bilan tayyor ketaver ekanda. Mana. Sirrazi tayyor bo'lishyapti. Katta sixliklar. Zo'r. Vaqti zo'r. Mana joylashtirildi. Xudo xolasa dastavkamiz yetkazib beriladi.